assalomu alaykum. Ay, baliq inkubatsiya xonamiz. Baliqchilar sotiladi. Ash baliqlar. Donasi 500 so'mdan. Donasi 500 so'mdan. Mashinalar senda to'liq baliqchilar bor. Bularan sotiladi. 500 so'm donasi. Ha, bular donasi 300 so'mdan. Faqat abiyomda olganlarga abiyom olganlarga 300 so'mdan donasi. Bu ham 300 so'm narxi. Abiyomda olganlarga. Bular ham sotiladi. Bular oktyabrgacha 6-10 kilo bo'ladi. Bu ham sotiladi. Sonra 5 oyda 10 kilo bo'ladi, oldi. Orqasi 2 kilo, 3 kilo bo'lsa, oldi 10 kilo bo'ladi. Ovqatini berib yaxshi qarasa faqat. Bu gradsini 26, 27, 28 gradsni ushlab tursa, 30 gradsgacha so'radi.